Zamonaviy sanoat pollari bu shunchaki beton emas. Bu texnologiyalar, hisob-kitoblar va inshootning xizmat muddati bevosita bog'liq bo'lgan muhandislik yechimlaridir. Floortec kompaniyasi sizning xalqaro qurilish ko'rgazmasi UzBuild 2026 ga taklif etadi. Bizning stendimizda yetakchi ishlab chiqaruvchilarning kompleks yechimlari taqdim etiladi. QTP sanoat pollari uchun poliuretan sement tizimlari, Severstal Metis temir fibra beton uchun va muhandislik yechimlari, Litsil beton yuzlari, jilolash va silliqlash texnologiyalari, Connecta deformatsion choklar va armaturalangan biriktirish tizimlari, Grand gigiyena va suv chiqarish tizimlari, SIP Portugaliyadan pol va devorlar uchun premium dekorativ qoplamalar. Siz materiallarni bevosita ko'rishingiz, mutaxassislar bilan suhbatlashishingiz va loyihalaringiz bo'yicha professional maslahatlar olishingiz mumkin. Sizni UzBuild 2026 ko'rgazmasida kutamiz. 10 dan 12 fevralgacha Floortec kompaniyasi C120 stendida sizning kutib olamiz.